Yangi yil tantanalarini munosib kutib olish, aholiga bayramona ko'tarinkilik ulashish maqsadida joriy yilning 10-dekabrdan boshlab respublikamizning barcha hududlaridagi dehqon bozorlari va yirik savdo nuqtalarida asosiy turdagi oziq-ovqat hamda qishloq xo'jaligi mahsulotlari yarmarkalari bo'lib o'tmoqda. Muxbirimiz poytaxtimizdagi to'kin rastalar misolida mavzuni davom ettiradi. Yangi yil mo'jizalar bayrami. Bayram esa to'kin dasturxon bilan fayzli. Shu kunlarda yurtimiz bozorlari ana shu taraddudda yurgan odamlar bilan gavjum. Ayniqsa mana bunday bayramona bezatilib, arzonlashtirilgan oziq-ovqat mahsulotlari bilan to'ldirilgan yarmarkalar aholi kayfiyatini ko'tarib, chinakam yangi yil shukuhini hadya etmoqda. Xalqimiz farovonligini oshirish, turmush sifatini yanada yaxshilash maqsadida tuman hokimliklari va boshqa mutasaddi tashkilotlar ko'magi bilan tashkil etilgan yarmarkalarda 26 turdagi aholi uchun eng zarur oziq-ovqat mahsulotlari savdosi yo'lga qo'yilgan. Poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi Universam savdo majmuasidamiz. Bu yerda xaridorlar uchun qulay hududda sifatli xizmat ko'rsatilmoqda. Rastalarning ko'pligi va ularni to'ldirib turgan turfanos ne'matlar ko'zingizni quvnatadi. Muhimi narxlar ko'ngildagidek. Yo'di yarmarkalarda narxlar arzonroq ekan. Narxlar bizni qoniqtiradi. Rahmat shunchalik tashkil qilishganiga. Bu yerda xaridorlarga baliq, tuxum, paranda go'shti va go'sht mahsulotlari, mevalar qulay narxlarda taklif etilmoqda. Shuningdek, mahsulotlarning uzluksizligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilgan. Samarqand viloyatidan keldik mana, hamma o'zimiz mahsulotlarni, 10 xildan oshiq narsalarimiz olib kelib, mana fermer xo'jaligidan olib kelib sotyapmiz. Poytaxtimizning Sergeli tumani ham aholi gavjum hududlardan biri sanaladi. Tuman dehqon bozorida tashkil etilgan savdo yarmarkasi bayramni munosib kutib olishga hissa qo'shmoqda. To'g'ri-da, hamyonbob narxlar baraka va mol ko'llik garovi bo'lgan mana bunday ozoda, saranjom sarishta rastalar. Bu jarayonda qorbobo va qorqizning quvnoq ishtiroki kimning kayfiyatini ko'tarmaydi deysiz? Uchtepa tumanining Farhod dehqon bozorida tashkil etilgan yarmarkalar ham xalqning ko'nglini ko'tarmoqda. Mana bugun bozor qilishga keluvdik, hamma narsani ko'rdik, hamma narsa arzonlashtirgan va yangi yil arafasida ko'nglimiz to'q, xudoga shukr, yurtimiz tinch, farovon. Hammasi uchun rahmat. Ayniqsa Andijon va Toshkent viloyati fermerlari tomonidan yetishtirilgan sifatli qishloq xo'jaligi mahsulotlari xaridorlarga manzur kelmoqda. Bozorimiz chiroyli, yaxshi, yarmarkalarda chiroyli, yaxshi narxlar, unaqa qimmat emas. Hamma xaridorlarga yoqqan holatda sotilyapti. Mana hamma narsa, baliq desiz baliqlar bor, hamma narsa, go'shtlar narxi yaxshi. Qolaversa, Bosh prokuratura huzuridagi departament tomonidan bozorlardagi narxlarning mo'tadil va barqaror bo'lishiga e'tibor qaratilgan. Yarmarkalarda qayta ishlash korxonalari, tadbirkorlar, chorvachilik, parandachilik, asalarichilikka ixtisoslashgan xo'jaliklar o'z mahsulotlari bilan ishtirok etmoqda.